Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan tarixiy ma'lumotlariga siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali bu sizning e'tiboringizga mavzudan sizga ma'lum bo'lganidek, Xitoyni bir necha asr davomida azaliy dushmani bo'lgan va xitoyliklarni o'ta qiyin ahvolga solib qo'ygan xunlar haqidagi siz bilishni istagan tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Xunlar, qadrdon muxlis eslab qoling. Markaziy Osiyoning tub yerli xalqlaridan biri hisoblanadi. Markaziy Osiyoning boshqa xalqlari singari, xunlar ham ilk tosh asrida termachilik, keyinchalik esa ovchilik, baliqchilik va albatta dehqonchilik bilan hayot kechirgan. Xitoy tarixchisi Sima Zhanning qaydlariga ko'ra, miloddan avvalgi 7-6 asrlarda Markaziy Osiyoda Jun, Jan Jun va Dunhu kabi qabilalar yashagan. Hozir biz nomlarni eslatgan qabilalar ichida eng kuchlisi Junlar bo'lib, ular xitoyliklar uchun haqiqiy dushman hisoblangan. Sababi Junlar xitoyliklar yeriga deyarli 1 yilda 10 marta bostirib kirib, uni aholisini qul qilib olib ketgan va ekin maydonlarini vayron qilib, qishloqlarini kulini ko'kka sovurgan. Endi mavzuning asosiy qismiga yetib keldik. Xuddi shu Jun qabilasining shimolida va g'arbida qo'shtirnoq ichida juda muloyimgina ozg'in kishilardan tashkil topgan Xun qabilasi istiqomat qilgan. Xunlar uchun ularning butun tarixi davomida asosiy dushman bu Yuezhi qabilalari sanalgan. Xunlar odatda Xitoyning Zhao, Sin va Yan podsholiklari chegarasidagi dashtliklarda yashagan va shuni alohida ta'kidlash lozimki, Xunlar avvallari Xitoyga bostirib kirgan Jun qabilasidan vahshiylik bobida bir emas 10 marta kuchli bo'lgan. Biroq uni hali Xitoyliklar bilmagan. Miloddan avvalgi 6-4 asrlarda Xunlar Jun qabilasini jangda to'liq mag'lub qilib, uni o'ziga bo'ysundiradi. Keyin esa Xunlar Xitoyga bir necha marta bostirib kirib, Xitoy xalqiga haqiqiy qonxo'rlik qanday bo'lishini tantanali ravishda mamnuniyat bilan namoyish qilib beradi. Aniqrog'i Xunlar xitoyliklarni shu darajada qo'rqitib qo'yadiki, Xitoy imperatori Sin Shi Huangdi ulardan mamlakatni himoya qilish uchun hatto Buyuk Xitoy devorini qurilishiga buyruq beradi. Miloddan avvalgi 4 asrda Xunlar o'zlariga qo'shni dashtlarda yashovchi barcha ko'chmanchi qabilalarni birlashtirib, davlat tuzishga erishadi. O'sha davrda Xunlar davlati Markaziy Osiyodagi eng kuchli davlatlardan biriga aylanadi. Yana o'sha Sima Zhanning ma'lumotlariga yuzlanadigan bo'lsak, ularning sardori Shan Yu deb atalgan va Xunlarning birinchi sardori, ya'ni Shan Yusi Mao Dun ismli kishi bo'lgan. Miloddan avvalgi 203-202 yillarda Mao Dun Sayan, Oltoy va Yeniseyning yuqori oqimidagi barcha yerlarni Xunlar davlat hududiga qo'shib oladi. Miloddan avvalgi 200 yilda Xitoy imperatori Liu Ban o'zicha Xunlarni yenga olaman deb o'ylab, ular ustiga qo'shin tortadi. Biroq Liu Ban harbiy strategiya bobida Xunlar sardori Mao Dundan juda ortda edi va buni o'sha miloddan avvalgi 200 yilda Baidan tog'lari etagida bo'lib o'tgan isbotlab beradi. Tushunadigan qilib aytganda, Xunlar sardori Mao Dun ayyorona strategiya qo'llab imperator Liu Banni asir oladi va 50 mingga yaqin Xitoy askarlarini qirib tashlaydi. Keyin esa Xunlar va Xitoy imperiyasi o'rtasida tinchlik sulh tuziladi. Unga ko'ra, Xitoy imperatori Liu Ban o'z qizini Xunlar sardori Mao Dunga turmushga uzatadi. Bu tinchlik, aniqrog'i, Xunlarni Xitoyga hujum qilmasligi 40 yilcha davom etadi. Mao Dundan keyin Xunlarga bosh bo'lgan Lao Xin davrida Xunlar bilan Yuezhilar o'rtasida hal qiluvchi jang bo'lib o'tadi. Asli tarixi bo'yicha bu ikki jangovar qabila bir-biri bilan 25 yil davomida ayovsiz jang qilib kelgan. Ammo so'nggi hal qiluvchi jangda Lao Xin boshliq Xunlar Yuezhilarni mag'lubiyatga uchratadi. Yuezhilar esa Xunlardan qochib Turonga chekinadi va Turonda ular shu joyga e'tibor bering, Kushon podshohligi nomli davlatga asos solishadi.
Milotdan avvalgi 140-yilda taxtga o'tirgan Xitoy imperatori U Zi davrida Xitoy bilan Hunlar o'rtasida yana ayovsiz urushlar boshlanadi. Bunga esa asosiy sabab, diqqat qiling, Xitoy imperiyasini Dovon, ya'ni Farg'ona davlatiga yurish qilishi edi. Xo'sh, Xitoy Dovonga yurish qilgan bo'lsa, Hunlarning bu bilan nima ishi bor deb o'ylayapsizmi? Hozir aytamiz. Xitoy o'z qo'shinlarini Hunlar qo'l ostidagi yerlar orqali, aniqrog'i, o'sha yerlarni ham o'ziga bo'ysundirib, keyin Farg'ona davlat tomon yo'l olgandi. Milotdan avvalgi 99 va 97-yilgi Xitoy bilan Hunlar o'rtasidagi jangda Xitoyni qo'li baland keladi. Biroq, milotdan avvalgi 90-yilda Hunlar Xitoyliklarni shu darajada yanchib tashlaydiki, bu urushda Xitoy o'z qo'shinidan 100 mingga yaqin askaridan ajraladi. Oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng, aniq sanalarda eramizdan avvalgi 71-yilda Hunlar bilan Xitoy o'rtasida eng so'nggi hal qiluvchi urush bo'lib o'tadi. Unda Xitoyliklar sharqdan Uxuanlar va Yenisey bo'yi qabilalarini birlashtirgandan keyingina Hunlarni yengishga muvaffaq bo'ladi. Shu tariqa milotdan avvalgi 56-yilda Hunlar davlati ikki qismga, janubiy va shimoliy Hunlarga bo'linib ketadi. Janubiy Hunlar Xitoyga tobelikni afzal bilib shu yerda qoladi. Shimoliy Hunlar esa Sardor Chjichji boshchiligida Sirdaryo bo'ylariga ko'chib ketadi. Milotdan avvalgi 155-yilda esa Hunlar Sharqiy Qozog'iston va Yettisu hududlariga kelib o'rnashadi. Bu yerda ular Yuzban deb nomlangan davlat tuzadi. 375-yilda Hunlar Sarkarda Balamber boshchiligida Qora dengiz hududlarida istiqomat qiladigan gotlarni mag'lub qiladi. Bu esa tarixda o'sha gotlarni ikki qismga, Ost gotlar va West gotlarga bo'linib ketishiga sabab bo'ladi. 395-yilda endi Hunlar Suriyani va Kapadokiyani ham bosib oladi. Aynan mana shu yerdan turib ular G'arbiy Rim imperiyasini qo'rquvda ushlab turadi. Hunlar davlat tepasiga Attila kelgandan so'ng esa hatto Yevropani, bir qancha hududlarini, xususan Galliyani bosib olishadi. Attilaning vafotidan keyin Hunlar davlati o'zaro ichki nizolar oqibatida tarixda inqirozga yuz tutadi. 469-yilda esa bir paytlar Xitoy imperiyasini, keyin esa G'arbiy Rim imperiyasini zirt titratgan Hunlar Qora dengiz bo'yidagi dashtlarga ko'chib o'tib, mahalliy xalqlar bilan aralashib ketish natijasida tarix sahifalaridan butunlay o'chib ketadi. Ishonamizki, mavzuni siz uchun tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz uchun kerakli ma'lumotlar hal oldindan.